O'g'il ko'ramiz, to'ylarini ko'raylik deb niyat qilamiz, qiz ko'ramiz, nikohingni ko'ray deb niyat qilamiz. Lekin ayni o'sha 20 yil intiqlik bilan kutilgan to'ylarimiz kunida Xudo harom qilgan narsalar bilan mehmon qilib, to'y to'yday bo'lsin deb Alloh harom qilgan narsalarni qanchasini xalqqa ichirib, mehmonlarga ichirib, eng duolar ijobat bo'ladigan farzandimizni taqdirida bir marta hayotda ro'y beradigan shu ulug' bir to'y kunini Allohning la'nati yog'adigan, Allohning g'azabi yonadigan kunlarga aylantiryapmiz. Yana qo'lga olamizda, qani oldik, baxtli bo'lsin, serfarzand, serdavlat, qo'sha qarisin. Mana shu kasofat ushlab turilgan duo qilinganligi uchun hozirgi turmush qurayotgan yoshlar bir oy, bir yarim oy, ikki oy, uch oyga zo'rg'a yetyapti. Oilaviy mojaroga bordik. Nima mojaro desak, endi 5 yil, 6 yillik o'sha muammo, janjal oxiri taqalib kelgan. Qaynana aytyapti, qo'lini bigiz qilyapti-da, "Ey o'g'il" deyapti, "Ey bola" deyapti. "Mana buningni yo'qot, qurit" deyapti. "Buningni qurit" deyapti. "Mani ko'zim ko'rmasin, buni tezda talog'ini qilasan, 3 talog'ini berasan oldimda" deyapti. Men aytaman kiyovga, "Nima gap? Nima muammo? Nima xotining xiyonat qildimi, o'g'irlik qildimi, nima jinoyat qildi? Nima gap?" desam, "Kambag'al oilani qizi aybi shu" deyapti. Qolgan hech qayerida aybi yo'q. Xizmati, butun samimiyati, hurmati joyida. Nima, kambag'allik qizi bo'lsa odam emasmi u? Boylarning qizini ko'ryapmiz-ku, nimalar qilib tashlayapti? Qanaqa qorishtirib tashlayapti, bulg'ab tashlayapti, rasvosini chiqarib tashlayapti hamma yog'i. Oyoq osti qilib. Nima, ular osmondan tushgani kambag'allik qizi yer ostidan chiqqanmi? U odam emasmi bu? "Ey bola" deyapti. "Gapni ko'paytirmagin. Ona rozi, Xudo rozi" degan. "Jannat onalar oyoq ostida" deganda bir mahal hadisga qarab ketyapti. Men aytdim, "To'xtang" dedim. "Bu gap so'kayotgan ayollarni tagidami jannat? Harom yo'llar bilan, zino yo'llar bilan homilador bo'lib, bolasini tug'ib, tug'ruqxonada voz kechib ketayotgan, podyezga tashab ketayotgan, axlatga tashab ketayotganlarni tagidami jannat? Bunaqalarni tagiga jannat munosib emas bir odamlar. Namoz o'qiysizmi?" desam, "Namoz o'qimayman" deydi. "Siz jannat onalar oyog'i ostida deyapsiz. Ikkita navaraz bilan qiziz kelinni haydayapsiz. O'g'lingizni baxtsiz qilyapsiz. Siz o'zingiz insofan o'zingizga savol beringchi, jannat mani oyog'im ostida deb o'ylaysizmi? Shu gapga o'zingiz ishonasizmi? O'zingizni ishontira olasizmi?" Boshini egib o'tirdi. "Kelinga aytayapman, qizim bor, ket" dedim. "Nima kerak? Tanam 5 yil chidabsan shu g'urbatga. Mana shu malomatga, san usan, san busan, sani otang u, sani onang bu" degan malomatga 5 yil bor ket dedim. "Men senga hozir bitta qog'ozga duo yozib beraman. O'sha duoni tahorat qilib, namoz o'qib, joyining ustida o'qiysan. Mana yangi yilga 10 kun qoldi. Xudo xohlasa qaynanang yangi yilni do'zaxda kutib oladi, Xudo xohlasa. Javob beraman shu gapimga" desam, "Voy bolam, meni kechiring, meni ahmoq qaynanasi kechiring" deb qo'rqmas ekan sana dedim. Mana unda qilib ayollarimiz o'zini alda yurtida jannat mana oyog'im ostida deb.